Assalomu alaykum hammaga. Ko'mir yoqayotir. Ko'mir ichidan bunday tosh topib oldim. Mana yarimi mana. Adashmasam tilla shuni bilmoqchimiz. Hozir yarmini bo'ldim. Mana maydaladim. Buni yana 3 bo'lak chiqdi mana. Buni ham endi hozir sindiraman, bo'lib maydalab tashlab, yuvib. Adashmasa oltin yuvib ko'rinadi suv ichida. Mana. Shunday topib oldik mana. O'shani maydalab harakatdamiz hozircha. Bo'lgandan keyin mana ba'zan narsalar chiqyapti. Shu maydalab chiqib, oltin bo'lsa oltin ko'ramiz qani nima natija berishini. Videolarda ko'rib ko'rdim. Shuna ko'mirchidan ham oltin chiqib qolishi mumkin ekan. Bir bo'lak, bu ikkinchi bo'lagi. Maydalab ko'ramiz. Bu bitta bo'lak bo'ldi. Bundan sekin qorayib ko'rinib ketdi. Qani ichida mana. Mana ichida. Shunday narsalar chiqdi. Kuzatishda davom etsalaring natijasini chiqarib beramiz oxirida videoda. Qanday video shuni. Mana yana shu bo'lagi.